Shahar ko'chalarining aksarida tirbandliklar kuzatilmoqda. Fuqarolar ko'zlagan manziliga borish uchun soatlab vaqt ketayotganini aytishdi. Bunga T kesilishidagi yo'lning qurilishi bitmayotganini sabab qilishmoqda. Gündəgö şunday göy şunday tezim şunday probka şu özdörü bir şaşılış bir cumhurlar menen gelip probkada jürse bunda qılbayt ele eldərdin söz yetmeyt, ünü yetmeyt. Ne qılat gündəgö gündəgö şu qaytalanman ele. Ama o yerde tığını açıp koyduğunda bu mesele yaralmak emez. Azırak olsa da işte mesele keçilmek. Şunu bir mesele bayağı çondurga geçsiz koysan var bir geçsin şunu yemeler. Ara kılanlar propka, günlük öyle propka. Yeti geç gelesin, kaçan gelsin propka. O'shda avtotirbandliklar ko'paymoqda. Bu muammoni hal qilish maqsadida shaharga kirib chiqishdagi T deb atalgan yo'lni ochish kerakligini mahalliy aholi yillar davomida aytib keladi. Bu yo'lning qurilishi kechikib, yo'lovchilarni qiynamoqda. Mana O'zgondan kelish, ketishdagi yo'l O'zgondan Jalolobodga, mana dan yoqqa chiqqan Bishkekga chiqib chiqdi. Qiyinchilik bo'ldi da chindiganda. Hozir mana bu yerdagi propagandani ko'rtasizlar o'zingiz. Adamlarga qiyin bo'ldi da. Endi shu yog'in жогору жактагылар угуп жаткан болсо, эгер тез арада ачкан болсо, эле жеңилдик болот эле. Негизи менин оюмда мына ал түз келаткан түдөн биракты ачып туруп, анан биякты жапса болчу экен. Эми мен мисалы бала чакам менен келип, кыйналып азыр машинама бир гидети 1 км ашып басып барышым керек болот. Ушул кыздар эми муну өкмөт өзү билет экен эми баягынан бери ысты. Bungacha oktyabr oyida foydalanishga topshiriladi deyilgan T yo'lining uzunligi 4 kilometrdan ortiq. Uning 3 kilometrdan ortig'iga asfalt bosilmoqda. Yo'lning kengligi 14 metrni tashkil qiladi. Undan 8 metr mashinalar uchun bo'lib, ikki tomoniga piyodalar yo'lagi, irrigatsiya tizimlari uchun latok o'rnatilmoqda. Havo o'zgarishi sabab qurilish ishlari kechikayotganini aytishmoqda. Hozirgi mezgilda ikkinchi uchastkada ish yurib o'tadi. Ish yurib o'tadi degan sabab latoklar qo'yilib o'tadi, bordyurlar qo'yilib o'tadi. Анан бизге азыр 2 км 600 метр жерге 2 сой асфальтты жаап бүттүк. Азыр бизге 800 метр участкабыз калды. Биздин азыркы бул жерде техникалар даяр. Бардыгы бүгүн эми мына погода бүгүн эртең жамгыр болот деп атат. Жамгырга байланыштуу биз бүгүн эртең асфальт баса албайбыз. Кудай билсе күн ачылып келсе, наркы күндөрү завод иштеп турса, күн ачылып турса, ушу майга чейин бул жолду Yo'lning 1200 metri shaharga qolgani Qorasuvning Datqa qishloq hukumatiga qarashli. Shu boisdan yo'lning qurilishi meriya, viloyat va transport vazirligi bilan birgalikda amalga oshirilmoqda. Umida Mirzabayeva, Zarina Rahmonberdiyeva, Ibrahim Tulebayev, UTRK OSH.